Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Dunyoda har insonni bir ma'lumot olishining yo'li, ilm olishining 3 xil yo'li bor. Birinchisi hislar, bu 5 ta hissiyot. Ya'ni ko'z bilan ko'rish, burun bilan hidlab bilish, quloq bilan eshitish, qo'l bilan ushlab ko'rish va til bilan ta'm bilish. Mana shu 5 ta his bilan narsalarni biladi, ma'lumot oladi. Bu narsa qattiq ekan deydi. Ko'z bilan ko'rib, bu yerda devor bor ekan deydi. Mana shu birinchi eng zaif ma'lumot manbai hisoblanadi. Hissi doirasi, ta'sir doirasi tugagandan keyin aqlli ta'sir doirasi boshlanadi. U kengroq bo'ladi. Chunki his yetib bora olmaydigan joyga aql yetib boradi. Masalan, bir devor turibdi. Faraz qiling, devorning orqasidan, tepasidan tutun ko'tarilyapti. Inson darrov aytadiki, shuni pastida olov bor. Lekin olovni ko'zi yetyaptimi? 5 ta his organi olovni o'zini ko'rayotgani yo'q. Lekin qayerdan bildi? Aql bilan bildiki, bu yerda olov bor, chunki tutun olovdan chiqadi. Demak, aqlli doirasi hissiyotlari doirasidan kengroq ekan. Lekin aqlli ham doirasi cheklangan. Ma'lum joyga kelib, eng uzog'i bilan aqlli doirasi mana shu koinot ichiga cheklangan. Undan tashqariga insonning aqli yetmaydi. Hatto hozir olimlar, fizika olimlari bo'lsin, biologiya bo'lsin, chuqur tadqiqot o'tkazgandan keyin o'zlari e'tirof qilishyaptiki, ya'ni inson har koinotdagi hamma fizika qonunlarini yoki hamma qonunlarni kashf qilishga ojiz ekan. Ya'ni hammasini tushuna olmayapti. Hamma bo'layotgan voqealarni tushuntirib bera olmaydi. Demak, aqlli doirasi ma'lum bir doirasi bor, ta'sir doirasi. Va undan keyin aql tugaydigan joyda 3-chi ilm manbai boshlanadi. Bu xabar. Ya'ni o'sha joydan bir inson sizga xabar qiladi. Masalan, Amerikani biz his ham qilganimiz yo'q, ko'zimiz bilan, masalan, faraz qiling, ommaviy axborot vositalari yo'q, paytni faraz qiling. Biz ko'zimiz bilan ham ko'rganimiz yo'q. Keyin aqlimiz bilan ham o'ylab uni bilib olmaydi. Chunki aql doirasidan tashqarida. Siz boshqa qit'adagi bir voqealarni aql bilan bilib olmaydi. Borib kelgan odam bizga xabar beradi. Qadim zamonda masalan hajga borib kelishar, kelgandan keyin har xil yo'lda ko'rgan mamlakatlarni aytib berishadi. Demak, 3-chisi mana shu xabar, rost bo'lish sharti bilan mana shu rost xabar. Mana buni doirasi aqldan ham kengroq hisoblanadi. Aqlli ta'sir doirasi mana shu dunyoga cheklangandan keyin u yog'i, ya'ni metafizika deyshadi, ya'ni oxirat, barzax hayoti va oxirat hayoti bu yog'iga aqlli ta'sir doirasiga kirmaydi. Bu yog'i xabar bilan bilinadi. Kim xabar beradi? Yaratuvchining o'zi xabar beradi. Nimalarni yaratganini xabar beradi. Ya'ni payg'ambari orqali albatta. Demak, dunyo hayoti bilan oxirat hayotining orasidagi bir hayotga barzax hayoti deyilar ekan. Bu go'yoki bir kutish vaqti, qiyomat kutiladi, oxirat kutiladi. Mana shu haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xabar berganlar. Shuni ba'zilarini ko'rib chiqamiz inshaalloh. Qabr azobi va ne'matlari haqida ba'zi hadislar kelgan. Ibn Moja va Bayhaqiylar tahrij qilishni. Usmon roziyallohu anhu qachon qabr ustiga kelsa, qattiq yig'lar edi, hatto soqollari ho'l bo'lib ketar edi. Keyin unga bittasi so'radiki, do'zax jannatni eslab yig'lamaysiz? Shu bundan yig'laysizmi deb so'radi. Keyin u aytdiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, albatta qabr oxirat manzillarining avvalgisidir. Undan najot topsa odam, undan keyingisi osonroq bo'ladi. Agar unda najot topmasa, keyingisi qiyinroq bo'ladi. Qanday manzara ko'rmayin, albatta qabr undan ko'ra qo'rqinchliroq edi. Yuqorida o'tgan Tirmiziyning hadisi, albatta qabr jannat bog'chalaridan bir bog'chadir degan hadisi sharhida Qurtubiy aytadi. Bunga rivoyatlar ham bor boshqa. Yashil o't bilan to'ldiriladi. Ya'ni ravza ulamolar rojih qavlishki,
Bu haqiqat murod, majoz emas. Ya'ni haqiqatdan bog'cha bo'ladi. Yani yashil o't bilan o't to'ldiriladi, o't o'sadi. Ibn Umar aytadi, bu o't rayhon deydi. Mana shu rivoyatlar kelgan sahobalardan. Buxoriy Muslim bir hadis keltiradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'tib ketayotganida ikkita qabr oldida aytdiki sahobalarga, bu qabrdagilar azoblanyapti. Va bular katta gunohdan emas, balki bittasi gap tashir edi, ikkinchisi bavuldan saqlanmas. Keyin aytdi, ikkita cho'p so'radi. Ikkita cho'p, daraxt ho'l cho'pini olib, sindirib payg'ambarimiz ikki qabrga tiqib qo'ydi. Aytdiki, shoyat shular qurigunicha Alloh ulardan azobni yengillatdi. Uni aytishganki, payg'ambarimiz xos duo qilgan. Mana shular uchun xos duo qilib, shu ish qilgan uchun Alloh shafoatini qabul qildi. Imom Ahmad rivoyat qiladi. Uni rivoyatida keladi, shu bittasi bavuldan saqlanmagan, ikkinchisi g'iybat qilgan. Shuning uchun qabr azob berilgan. Imom Ahmad Abu Imrondan rivoyat qiladi. Abu Imron aytdiki, kofir va osiylar chanqoq holda o'ladi va chanqagan holda qabrga kiradi, chanqagan holda qabrdan chiqadi. Ya'ni qiyomatga keladi va mana shu tashna holda yana do'zaxga tashlanadi. Buxoriy rivoyat qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar, Allohning bandalaridan bir bandani qabrida 100 darra urishga buyurishdi. Shunda u duo qilib Allohga iltijo qildi, keyin darralar kamaytirib bitta darraga tushdi. Keyin shu bitta darra urilganda qabr olovga to'lib ketadi. Undan keyin o'ziga kelib, hushiga kelib, darrani nima uchun urilganini sababini so'raganda, unga aytiladiki, sen bir marta tahoratsiz namoz o'qigan va mazlumni oldidan o'tib ketayotganingga unga yordam bermading. Abu Dovud rivoyat qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdiki, men Me'rojga chiqqanimda bir kishini ko'rdim. Ulardan mis tirnoqlari bor edi. Yuz va ko'kraklarini tirnoqlari bilan tirnigan. O'ziga shunday o'zi azob berardi. Keyin so'raganida, bular kimdir? Jabroil aytdiki, ular odam go'shtini yeydiganlar va odamning obro'sini to'kadigan. Ya'ni orqadan turib odamni g'iybat qiladi. Gap tashib uni obro'sini to'kadi orqadan. Haliga odam mana shularga shunaqa azob beriladi, demak qabrda. Bayhaqiy Shu'abul Iymonda rivoyat qiladi. Ibn Abbos roziyallohu anhuning oldiga bir kishi keldi. Aytdiki, biz hajga yo'lga chiqdik, Safah degan joyda bir sherigimiz vafot qildi. Buning uchun qabr kovladik. Qabr kovlasak, hali ilon chiqib lahatni egallab oldi. Keyin boshqa joyga bordik. Boshqa joydan qabr kovlasak, bu yerdan ham ilon chiqib lahatni to'ldirib qoldi. Yana bir boshqa joyga o'tdik. Bu yerdan kovlasak ham, bu yerdan ham ilon chiqdi. Lahatni ilon chiqib to'ldirib qo'ydi. Keyin tark qilib sizni oldingizga shuni so'rashga keldik. Ibn Abbos aytdiki, bu uni qilgan amalidir. Buni o'sha qabrlardan biriga endi dafn qilaveringlar. Allohga qasamki, agar butun yer yuzini kovlasanglar ham mana shunday topasizlar. Ya'ni inson qilgan amalidan qochib qutula olmaydi. Keyin o'sha qabrlardan bittasiga qo'ydik. Safarimiz tugagandan keyin kelib uni ayolidan so'radikki, eri haqida so'radi. U aytdiki, erini bug'doy sotar ekan. Har kuni shu bug'doydan o'zini oilasiga yetadigan bir qismini olib, shuncha miqdorda arpadan olib qo'shib qo'yar ekan bozorga. Ya'ni odamlarni aldab sotar ekan. Odamlar haqqini yeydi. Ibn Javziy sanadi bilan rivoyat qiladi. Abu Sinondan bir kishi akasi o'lganida ta'ziyaga bordim deydi. Abu Sinon aytayapti. Qattiq g'am chekardi. Keyin aytdiki, men shu dafn qilayotganda ko'rgan narsamdan g'am chekyapman dedi. Chunki akamni ko'mib ustiga tuproq tortganimizdan keyin bir ovoz keldi dedi. Oh degan bir faryod keldi. Keyin men vallohi bu akamga bir nima qildimmi deb ochishni boshladim. Odamlar aytdiki, ochma.
keyin yana tuproqni joyiga qaytardi. Keyin yana turishni xohlab turib ketmoqchi bo'lganimda yana shunaqa bir faryod ovozi keldi. Yana endi kovlayman desam, odamlar kovlamadi turib qaytardi. Mana shunday 3 marta davom etdi. Keyin 4-marta ham mana shunday ovoz kelganidan keyin men aytdim, endi bu safar kovlayman deb. Kovladim. Qabrga qarasam deydi, uni bir olovdan bir halqaga o'ralgan va qabr ichi olovga to'la. Shu halqani uzishga harakat qildim. Qo'lim bilan urdim. Barmoqlarim kuyib ketdi. Keyin u bizga qo'lini chiqardi, uni 4 ta barmog'i kuyib yo'q bo'lib ketgan. Abu Sino kelib muhaddis olim Avzoiyga kelib shu voqeani aytib berdi. Aytadiki, ya'ni hikoya qilib bergandan keyin kofirlar, yahud, nasroniylar o'lganda mana shunaqa narsalar ko'rilmaydi deb so'radi. Avzoiy aytdiki, ha, shaksiz ular do'zaxda dedilar. Lekin Alloh taolo ibrat olish uchun ahli tavhidda buni ko'rsatadi. Ya'ni ko'proq bu narsa mu'minlarda ko'riladi, qabr azoblari, boshqa narsalar. Toki mu'minlar ibrat olish uchun. Umuman o'zi qoida shuki, bu hayotda barzax va oxiratda narsalari ko'rinmaydi odatda. Ya'ni bu qoida-i kulliya. Lekin ba'zi istisnoiy holatlarda Alloh taolo ibrat bo'lishi uchun oxiratda yo barzaxda ba'zi holatlarini, ba'zi manzaralarni ko'rsatadi. Ya'ni ibrat bo'lishi uchun. Qabrdagi azobni yengillatuvchi narsalar bu tiriklari sadaqa qilish. Ya'ni o'sha nomidan sadaqa qilsa ham azob yengillaydi. Keyin duo qilsa, uning uchun istig'for qilsa ham azob yengillaydi. Avvalo eng katta sababi shu, inson Alloh buyurgandek yashash kerak. Alloh buyurgandek yashasa, Alloh qaytargan narsalardan saqlansa, mana shu narsalarga, shu musibatlarga duchor bo'lmaydi qalb. Va qabr azobi yuqorida zikr qilingan 4 qabr azobi ham bo'lmaydi ular. Ya'ni qorni og'rig'idan o'lgan shahid va juma kuni yo juma kechasi o'lgan odam va taborak, har kechasi taborak surasini o'qigan. Ya'ni ularda ikkita xislat bor-da. Ular birinchisi savol-javobdan qutuladi, ikkinchisi qabr azobidan ham qutuladi. Ibn Abi Dunyo rivoyat qiladi. Varrod Ajali degan bir solih odam bor edi. Shu o'lganida uni lahatga qo'yish uchun odamlar tushadi pastga, lahatga. Qarasa, lahatida rayhon to'shalgan bo'ladi. Pastga tushgan odamlardan bittasi bir rayhonni uzib oladi, uyiga olib kelgan bo'ladi. Shu aytadiki, 70 kun o'zgarmay toza turdi. Keyin odamlar kelib tomosha qilishni boshlaydi. Odamlar ko'paygach, amir qo'rqib, shu shaharda amir qo'rqib rayhonni olib qo'yadi, odamlar tarqatib oladi. Keyin amir uyda u yo'qolib qoladi. Qayerga ketganini bilmaydi. Umuman inson badan bilan ruhdan iborat. Dunyo hayotida badanning ta'siri g'olibroq bo'ladi. Ko'proq badan his qiladi narsalarni. Barzaxda bo'lsa, ruhning ta'siri g'olibroq bo'ladi. Yani ko'proq narsalar ruhga taalluqli bo'ladi. Ko'proq ta'sirlar ruhga bo'ladi. Oxirat hayotida bo'lsa, u eng komil hayot bo'lgani uchun u yerda ruh ham badan ham ikkalasi ham g'olib bo'ladi, ikkalasi ham komil bo'ladi. Ikkalasi ham lazzatlari ham azobni ham mukammal his qiladi. Barzax hayotida ruh qayerda joylashadi desiz? Ibn Qoyyim aytadiki, u odamlarga qarab har xil joyda joylashadi. Avvalo payg'ambarlar ruhlari a'loi illiyinda, ya'ni 7-osmonda illiyin bor, malail a'loda joylashadi degan ularga. Ikkinchisi shahidlar, bular jannatda qush shaklida bo'ladi. Endi bunga hadislar har xil kelgan. Shahidni o'zini holatiga qarab, darajalariga qarab, amaliga qarab, ba'zilari yashil qush shaklida bo'ladi, ba'zilari oq qush shaklida bo'ladi. Ba'zilari shoxlarida jannat mevalaridan yeb yuradi. Ba'zilari bo'lsa arshda qandilga qo'nadi. Uchinchisi jannatning darvozasini oldida. Bu ham shahid, lekin zimmasida qarz qolib ketgan yoki banda haqlari qolib ketgan shahid. Bu jannatning darvozasini oldida qiyomatgacha o'shada. 4-sinf bu ba'zi ruhlar qabrda bo'ladi.
Va keyingisi ba'zi ruhlar yer yuzida bo'ladi. Ba'zi ruhlar bo'lsa, masalan, mo'min fosiqlar bo'ladimi? Shular hadisda kelgan xos joylar bor. Masalan, Buxoriyda hadisda keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tushida ko'rdi. Payg'ambarlar tushi vahiy hisoblanadi. Shunda ikki kishi payg'ambarimizni bir joyga olib boradi. U yerda bir odamni ko'radiki, bir odam yerda yotgan bo'ladi. Tepasida bitta odam turib, ilmoq bilan, ya'ni temir changak bilan og'zidan tortib, orqasiga nima qiladi? Tortib azob beradi. Keyin burnini tortadi, keyin ko'zini tortib bir tomonga, keyin chap tomoniga o'tib, chap tomoniga tortadi. Chapini tortsa, o'ngga yana o'ziga kelib qoladi. Keyin o'ngini tortsa, chap tomoni o'ziga kelib qoladi. Keyin boshqa bir kishini ko'rdi, yerda yotgan bo'ladi, ustida bittasi tosh ushlab turib, tosh bilan haligini boshiga uradi. Bu tosh tushib uni boshini majaqlab oladi. Bundan keyin payg'ambarimiz aytadi, bular kim subhanalloh desa, haligilar aytadi, ketdik deydi. Yana boshqa joyga borsa, bu yerda ko'p odamlar tandir ichida, tandirga o'xshagan narsa bo'ladi. Shuning ichida yalang'och erkaklar va xotinlar bor. Keyin pastdan olov chiqqan paytda, bularga yondirayotgan paytda bular qattiq shovqin surab dod faryod ko'taradi. Mana shu uzun hadis keladi. Shunda oxirida bular kim deb so'ralganda payg'ambarimiz aytadiki, bu ikki kishi aytadiki, bittasi Jabroil, bittasi Mikoil bo'ladi. Aytadiki, u haligi og'zi tortilayotgan, burni, ko'zlari ilgak bilan tortilayotgan odam bu yolg'on gapiradigan odam. Yolg'on kabira gunoh hisoblanadi. Bu yolg'on gapiradigan odam. Haligi boshi majaqlanayotgan odam u Qur'onni o'rgangan, keyin farz namozlarni tark qiladigan odam. Ba'zi rivoyatlarda Qur'onni o'rganib esdan chiqargan odam. Va haligi odamlar bo'lsa tandir ichida yonayotgan, ular zinokor erkaklar va zinokor ayollar. Demak, mana shu rivoyatga ko'ra ba'zi ruhlar agar zinokor bo'lsa dunyoda shu tandir ichida bo'ladi. Ya'ni ruhlari tandirga o'xshagan joyda azoblanadi qiyomatgacha. Bittasi rivoyatda keladi, ana o'sha Buxoriyning rivoyatining o'zida qon daryosida bittasi suzayotgan bo'ladi. Qon daryosiga o'xshagan qip-qizil bir daryo bo'ladi. Keyin bir kishi sohilda turib, oldida toshlar to'plangan. U suzuvchi buni oldiga suzib keladi. Keyin u toshni olib og'ziga urib kirgizib oladi. Keyin haligi yana qaytib keladi, ketadi, yana qaytib kelsa, toshni olib og'ziga urib kirgizib oladi. Mana shu narsa takrorlanadi. Buni so'raganda aytadiki, bu sutxo'rlik qiladigan odam. Demak, ruhlar ham, ba'zi ruhlar mana shu tandirga o'xshagan joyda azoblanadi. Ba'zilari agar sutxo'rlik qilgan bo'lsa, shu qon daryosida bo'ladi. Ba'zilari shu aytilgandagi bosh majaqlanib, har xil holatda bo'ladi. Va kofirlar ruhlarini aytishganki, yerning eng pastki qismida Sijjin degan joyda. Barzaxha ne'matlaridan haqida mana bu hadis Imom Ahmad rivoyat qiladi. Bir sahobadan biz yo'lda edik, bir badaviy kelib aytdiki, menga islomni tushuntirgan dedi. Ya'ni islomga kirmoqchi bo'ldi. Keyin islom tushuntirib shu kirgan paytda mana shu asnoda haligi badaviy tuyasidan yiqilib tushadi. Boshi bilan tushib o'ladi shu yerda. Keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadiki, bu kam mehnat qilib, kam charchatdi-yu, lekin ko'p ne'matlarga erishdi. Chunki shunday islomni qabul qilib darrov vafot qildi. Bu och holda o'lgan bo'lsa kerak. Chunki hurlardan ikki xotinini ko'rdim, kelib jannat mevalaridan og'ziga solishyapti dedi. Xulosa, barzax hayoti inson uchun yo jannat bog'chalaridan bir bog'cha bo'ladi, yoki do'zax chuqurlaridan bir chuqur bo'ladi. Subhanakallohumma va bihamdika, la ilaha illa anta, astag'firuka va atubu ilayk.